Hammaga salom, o'rtoqlar. Bugun sizlar bilan ABC presslarini chiqarishni ko'rib chiqamiz. Qani, ketdik. O'rtoqlar, qaranglar. Birinchi o'rinda har doim aytiladigan narsa, ya'ni разминка dan boshlaymiz. Разминка juda ham oddiy mana. Mana bunaqa qilib tutib olamiz. Belni разминка qilamiz. Press uchun bel kerak birinchi o'rinda. Keyin mana bu qanotlarni, yelkalarni va кисть imizdan разминка qilib olamiz. Va birinchi, ikkinchi mashq bu mana bunaqa qilib, mana bu mashq, mana shu mashq. Va ikkinchi mashq bu mana shuni qilib olamiz. Oyoq ko'tariladi, ketdi. Uchinchi mashq bu mana bu. Va oxirgi mashq bu mana shu mashq. Mashqlar tugadi. Videoga like bosib, kanalimizga obuna bo'ling va kommentariyaga yana qaysi mashqni o'rgataylik, shuni yozib qoldiring. Qani, go!